السلام علیکم و رحمت الله. جمعه یوم الله مبارک بوسن. از خدمت که کلی خدا خالصه منو مشی خوز خود خاره انشاءالله سویه بزه میدلب چرالی خود رمزه دنبه لره هم کچکین جنوار را qo'chqorimizni baholisi sifatlari qo'zi qo'chqor jonivor baholisi yeganda ham duo qiladigan bo'ladi xudo xolisi qo'zi qo'chqor barra ekan jonivor mani kallasi bilan qo'ziligi mayda ichish bo'ladi qo'zi qo'chqor baholisi o'zimdan katta shogirdim borlar baraka topsinlar yordam qilib turibdilar alloh xayrli barakali qilsin qorimizni osib ichlarini olib oldik mana xudo xohlasa juda ham sifatli chiqdi go'shtdor xudo xohlasa xizmatlarni yakunladik mana mashaalloh juda ham sifatli chiqdi qo'chqorlar lentaga har doim joyi yo'q lentaga joy qidirib yuramiz mana go'sht sifati kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqaveringlar bexijolat xizmatlar bo'lsa yetaveringlar musulmonlar uchun xizmatdamiz xudo xohlasa judayam go'shtdor sifatli yog'siz chiqdi jonivor jonivor mashaalloh manchin olib kelib turinglar ko'cha man erta telefon qilaman sizga bo'ldi qachonligini aytib yuborsangiz borku bir ikki kun tozalab anaqaga qo'yib qo'yadida halida nega keyin solib o'sha aytganingizda bir kun oldin aytsangiz chiqarib yuboradi bo'ldi xudo xohlasa kelishsin bugun sen qara